unga qiyoslanadigan bir o'xshash yo'q masalan uni ba'zan ovqat yeyishga qiyoslaymiz ehtiyojni uxlashga bo'lgan ehtiyoji ovqat yeyishga bo'lgan ehtiyoji farzandga bo'lgan ehtiyoji do'stlarga bo'lgan ehtiyoji turar joyga bo'lgan havoga bo'lgan ehtiyojimiz suvga bo'lgan ehtiyojimiz bor masalan lekin allohga bo'lgan ehtiyojni bunga hech ham qiyoslab bo'lmaydi hech ham lekin qiyoslab bo'lmagani bilan ba'zi jihatlardan jasadni hojati masalan jasadni ovqat ozuqaga bo'lgan ovqatga ichichi iç, ichimlikka iç, nafasga bo'lgan ehtiyojiga ba'zi tomonlardan o'xshaydi ya'ni qalbni allohga bo'lgan ehtiyoji badanni ovqatga bo'lgan ehtiyojiga ba'zi jihatlardan o'xshaydi lekin qiyoslab bo'lmaydi ikkovsini vabynahu bular o'rtasida katta farqlar bor ya'ni badanni hojati bilan qalbni hojatini o'rtasida chunki bandani bandani nimasi fayna abdi va hq bandani haqiqati o'zi nima desangiz odamni asosiy haqiqati qalbi va ruhi tushunarlimi ya'ni banda o'zi aslida nima nimasi bilan odam qalbi va ruhi bilan odamda agarda bu ruhi chiqib ketsa badan nima bo'ladi badan o'laksa bo'ladi shunchalik darajada bo'ladiki uni ko'pmasa qutulib bo'lmaydi odam bir chekkaga olib qo'yib ham bo'lmaydi o'rab bir joyga qo'yib qo'yib ham qutulmaysizda uni ko'mish kerak illoki ya'ni jasad shunchalik narsa demak inson asosiy narsasi nima uni qalbi va ruhi bo'ladi va uni salohiyati faqatgina undan boshqa ma'bud bo'lmagan haqiqiy ilohini bilangina bo'ladi uni salohiyati ruhni salohiyati faqat haqiqiy ilohi bilan bo'ladi faqat uni zikri bilangina xotirjam bo'ladi va uni ma'rifati va uni yaxshi ko'rish bilangina tinchiydi u unga harakat qilib harakat qilib boraveradi toki yo'liqquncha unga albatta yo'liqadi va unga yo'liqish lobut yo'liqmay o'tib ketaman deyolmaydi hech kim ollohga yo'liqmay iloji yo'q o'lim ya'ni o'lim degani ollohga yo'liqish degani va bu ruhni salohiyati faqatgina uni muhabbatini yolg'iz qilish bilan ya'ni muhabbat faqat uni o'ziga bo'lishi bilan ibodatini faqat o'ziga qilish hovf rajosini faqat o'ziga qilish bilangina bo'ladi agar unga lazzat allohdan boshqalardan e, lazzat va xursandchiliklardan bir qandaydir narsa hosil bo'lsa ham masalan ovqat yeganda lazzat bo'ladi uxlaganda lazzat bo'ladi suv ichganda lazzat bo'ladi hammasida o'ziga yarasha lazzati bo'lgan bilan lekin fala yaduv bu narsa davom etmaydi ya'ni lazzat mashaqqat bilan o'ralgan bo'ladi mashaqqat bilan o'ralgan bo'ladi vala balki bir novi bir turda ikkinchi navga ko'chib o'tadi bir shaxsdan bir shaxsga ko'chib o'tadi mana bu ba'zan bu bilan ne'matlansa bir holatda bir holatda bu bilan ne'matlanadi ko'pincha bu narsa u bilan ne'matlanadigan narsasi uni alam va zararini eng katta sababchisi bo'ladi ne'matlanaman deb turib bitta masalan xotinga uylansa butun hayotini mashaqqati o'sha bo'ladi keyin nima joningga zarar edi senga shunday yuruvding yaxshigina darslarga qatnab nima kerak edi shu deydi keyin o'ziga o'zi nima uchun bu ishni qilgan o'zi aslida rohatdeb qilgan qildimi rohatni shukrullar rohatni qildimi yo'qmi desangiz qanaqa rohat bo'ladi hech rohat bir navidan rohat navi bo'lgani bilan bor rohati bir navidan lekin bir tomondan qarasangiz bir qancha tomondan odamga bu narsa balo bo'ladi haqiqatdan bunday tushunib qarasangiz odam bu dunyoni narsalaridan bir tomondan rohat bo'lganday ko'ringani bilan lekin bir qancha tomondan zarar kelaveradi ho'p vah insonni haqiqiy ilohi bo'lsa u har qanday vaqtda u lobud har qanday holatda ayni makan qayerda bo'lsa ham masalan ovqatni rohatini ayting ovqatni rohati bir payti ovqat oldizga olib kelib haligi oshni olib kelib tutun chiqib turgan paytda xursand bo'lib hammani yuzida shodlikni ko'rasizmi qani qani oling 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 bo'ib ochdi olish paytdi yeb bo'lgandan keyingi holatini ko'ring keyin buyog'i nimasi boshlandi buyog'i muammosi a lekin qalbnikichi qalbniki agar u rohatni topsa to'xtamaydi u rohat ya'ni ozroq mana bu yerda rohat qilib o'tirib boya rohat qilganim uchun endi qiynalyapman demaydida masalan futbol o'ynab rohat qiladi odamlar o'ynab bo'lgandan keyin nima bo'ladi keyin sinmasa hali oyog'i bir birini tepgan bir birini so'kkan yomon ko'rgan qancha zarari bor uni ozroq o'sha to'pi tepaman degan rohatida lekin o'sha rohati ham yugurish bilan terlab pishnab rohat qilish kerak o'ylab qarasangiz ya'ni insonda qalbni rohatidan ko'ra boshqa rohatni topaolmas ekanda inson hop aytdikmi buni demak ollohga bo'lgan iymonni o'zi ollohga bo'lgan muhabbat ollohni ibodati ollohni ulug'lash ollohni zikri u insonni ozuqasi va quvvati bo'lar ekan insonni haqiqiy ruhni quvvati ozuqasi mana shu bilan bo'ladi va uni salohiyati va uni to'g'ri turishi o'sha bilan bo'ladi xuddiki ahli iymonlar qanday holatlariga ahli iymonlarni turgan holatlariga o'xshab bunga qur'oni sunnat shu ma'noni ko'rsatadi ya'ni qur'oni sunna iymon odamni quvvatli tutib turishi haqiqiy ozuqasi ekanligini ko'rsatadi va bunga salomat fitrat va qalb e, bu narsaga guvoh bo'lgan shuni e, guvohi bo'ladi uni ba'zi bir e, ilm ma'rifatda nasibasi kam bo'lib va u ahsondan nasibasi sug'urib olingan tortib olingan odam o'ylaganda emas u odam aytadiki ya'ni ilm ma'rifati kam bo'lgan odam nima deydi aytadiki ollohga ibodat qilish ollohni zikri ollohga shukur qilish bu taklif va mashaqqat deydi alloh taolo ibodatni odamlarga yuklagan taklif deb biladi hozir bizni nima deb tushuntiryapti bu kishi ibodatlar taklif emas balki nima rohat qalb ozuqasi u deyapti yana qiziq joyi bunday degan odamlar ibodatni taklif deb ovqat yeyishni taklif demagan aslida qaysi qiyin asli qay allohni zikr qilish qiyinmi ovqat yeyish qiyinmi ovqat yeyish qiyin uni topishdi ayting hali uni yeyish topilgandan keyin oldizga kimdir pishirib tayyor qilib shundoq issiqqina qilib olib kelgan taqdirda o'shani yeyishni mashaqqati zikrdan ko'ra qiyin emasmi qancha yeb bo'lgandan keyinchi keyin uni hisob kitobi ham bor hali yana ya'ni bunday o'ylasangiz hamma tomondan mashaqqat qiziq joyi o'sha narsani ovqat yeyishni taklif demaydida de, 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 bu buyoqdagi ibodatni zikrni nima deydi taklif odamlarni ustiga bosilgan mashaqqat deb tushuntiradi odamlarga faqatgina shunchaki odamlarni imtihon qilish uchun sinash uchun odamlarni ustiga bosilgan bir yuk deb tushuntiradi odamlarga bu ilm ma'rifatsiz odamni gapi bu yoki bo'lmasa shunchalik bir bu narsa munfosil degani boshqa narsalardan ajralgan boshqa bir alohida savob bilan qiyomat kuni evazini berish uchun berilgan narsa xuddiki pullarni muovazasiga o'xshab ya'ni sen bu dunyoda qiynalib bo'lsa ham ibodatni qil men senga oxiratda jannatni beraman degandaki xuddi savdodagi pullarni oldi berdai oldi berdasidagiday muovaza deb tushunadi aslida bu masalan olloh taoloni zikr qilish ollohni topish allohni muhabbati uni mukofoti jannat bo'ladi deyishdan oldin uni o'zi rohatligini tushunishimiz kerak uni uni taklif uni yuk bizni boshimizga tushgan yuk deb tushunmasligimiz kerak uni u narsa o'zi rohat qalbimiz izlab yurgan narsasini topdi degani bu yoki bo'lmasa ba'zilar aytadiki avli mujarradis shunchaki nafsni chiniqtirish bu iymon alloh taoloni topish shunchaki nafsni chiniqtirish ba'zi bir falsafachilar o'shanday tushuntirganda buni alloh taoloni nima qilish masalan namoz o'qishlarni ham fikrni jamlaydigan bir narsa ro'za tutish sog'likni bir joyga keltirayotgan narsa deb ro'za tutishni faqat sog'lik tomoniga namoz o'qishni faqatgina a'zolarni muskullar bunday qilganingda mana bu yog'ig bo'ladi bunday qilganingda bu bo'ladi bir xillar namoz o'qishni butun sog'lik tomoniga bog'lab bergan o'tirishda oyoqlarni holati yo'q barmoqni ko'targanda bundan keyin tomir kelib qalbga bog'langan qimillatgan paytda qalb qimillaydi bunday bo'laekan a subhanalloh deb xuddi bir ma'noni topganday bo'lamiz lekin asosiy narsa esimizdan chiqib ketib qoladi ibodat qilishdagi asosiy narsa u boshqa narsa o'zi mujarrad shunchaki bir nafsni tarbiyalash uchun va uni chiniqtirish uchun bu hayvonlik darajasidan ko'tarilib ya'ni insoniylik darajasigacha ko'tarilib chiqish uchun berilgan shunchaki chiniqadigan narsa deb tushuntiradi odamlarga bu ıı, bu gaplar hammasi riti rhman ollohni tanishdan uni nasibasi qirqib qo'yilgan va u iymon haqiqatlarini mazasini tatishdan nasibasi kam bo'lgan va o'zini oldidagi har xil bo'lmag'ur fikrlarni e, ko'piklari bilan va qoldiq zehnlarni axlatxonadagi narsalari bilan xursand bo'lgan odamni gapi shunaqa bo'lib chiqadi ya'ni u deydi ibodatlar faqatgina nima taklifdan iborat yoki faqatgina imtihondan iborat yoki faqatgina chiniqtirishdan iborat bo'lgan narsa deydi unaqa emas bal ibodat balki alloh taoloni ibodati va ma'rifati ollohni tavhid qilish alloh ta taologa shukur qilish ta ta bu insonni ko'z quvonchidir va ruh lazzatini eng afzali qalb va insonni qalb e, va janan deganiu bir xil ma'noda ya'ni qalb bilan janon deganda bir xil ma'noda ishlatilaveradi ya'ni qalbni ruhini eng afzali va e, mana shu holatga haqdor bo'lgan haqli bo'lgan odam erishgan ne'matni eng yaxshisi shu ya'ni qalbni olloh taoloni alloh taolodan yordam so'ralingan bu, bu bu narsaga va unga suyaningan zotdir alloh taolo demak ibodatlardan maqsad va Ta alloh taoloni e, avomirlardan bandalarga buyurgan buyruqlaridan maqsad e, birinchi o'rinda birinchi maqsad avvalambor mashaqqat va kulfat emas ya'ni bu narsani fuqaholar ham tushuntirish uchun aytganlar o'sha hataaslida al ahkamu taklifiya deydi sulfqda al ahkamul ahkamu vakamu taklifiya deb turib taklifiy hukmlar nima ular desangiz de vojib makruh vojib harom makruh mustahab muboh ahkam ah taklifiya ya'ni deganiki bu olloh taoloni tarafidan bandalarni bo'yniga yuklangan narsa deb biladi ular xuddiki qasdi avvalda ki, bu narsani yuk deb qarab tushuntiradi odamlarga aslida bu narsa demoqchiki bu kishi yuk emas bu aslida rohatku bu biz bu narsani izlab yurgan narsamizni topdikku bu narsani shuning uchun ham odam birinchi marta islomga kirgan paytda ko'zidan yosh oqizib boshini sajdaga qo'yib yig'lagan holatidagi rohatni keyin topolmaydi odam nega o'shanday biz xursand bo'lmaymiz masalan bir odam islomga kirib yig'lasa masalan u xursand bo'lsa nima uchun çün? chunki u rohatini topdi izlab yurgan narsasini biz o'sha narsani yo'qotib qo'yib topgan emasmiz shuning uchun ham uni onur, lazzatini biz his qilmaymiz uni buni yo'qotib qo'yib topgan odam buni his qiladi o'shani izlab yurgan bo'ladi alloh taolo menga yukladi deb yig'lamayapti u u nima deb yig'layapti topdim deb yig'layapti xursand bo'lganligidan yig'layapti hozir butun bashariyat dunyodagi bashariyat xuddi baliqni suvdan chiqarib qo'yganda suvg so'rab su, su og'zi bilan suv sirib su turgan baliqdek bashariyat hozir og'zi bilan o'sha iymon so'rayapti ollohni topishni so'rayapti o'sha yo'qligi uchun mana shuncha musibatlar mashaqqatlar hayotdagi lazzati yo'qligi hammasi shundan mo'minlarni hayotida masalan quruq namoz o'qib yurib shaklda musulmon bo'lib yurdik deganimiz bilan o'sha ne'mat yo'qligi uchun rohatimiz yo'q na uyda halovatimiz bor bir narsa olsak bir tinchiymiz deb o'ylar edik o'shani olgandan keyin mashaqqatimiz yana ham ko'payib ketdi hamma narsada bu narsa hamma narsada faqat bitta narsa allohni topish bilan bu narsa qalb xotirjam bo'ladi agar bu mashaqqat ba'zilarida zimdan va tabiiy yo'l bilan mashaqqati bo'lsa ham masalan hajga borish hajga borish mashaqqat lekin rohati qanchalik umrida edim desa maza ekanku deymizmi mazza qilyapti ekanda u mazza qilgani yo'q konditsionerda yaxlab muzlab yo'talib yuribdi demaydi hech kim uni masalanda bu qiyinchiligi bor buni zimnida qiyinchilik bormi hajga borishni qiyinchilik issiqda masalan ehromda yurish tog'larda juda qatti qiyinchiligida qoladi odam ba'zan qancha odamlar o'lib ham ketadi o'sha yerda qiyinchilikdan tiqilib zahmat paytlarda oyoq ostida qolib o'lib ham ketadi odam bor bu mashaqqat lekin o'sha mashaqqatini hech kim hisobga ham olmaydi uni mashaqqat ham deb bilmaydi bul qaniydi de men ham borsam deb hamma havas qiladi o'sha narsaga buni chorasiz bo'lgan u taqozo qilingan ba'zi sabablar uchun ya'ni ba'zi sabablardan kelib chiqib mashaqqatlar bo'lishi mumkin bu hiya min bu ishni işte bo'lishini lavozimlardan ya'ni bir ish bo'lishi uchun masalan ibodat namoz o'qish uchun mashaqqati bor o'ziga yarasha tohrat qilish uchun mashaqqati bor hajga borish uchun mashaqqati bor hamma ishni işte mashaqqati ichida bor lekin qasdil avval birinchidan bo'lgan maqsad uni mashaqqatimi yo rohatimi asosan nima rohati u u mashaqqati hamma narsa shunday o'zi aslida bunday o'ylasangiz masalan uylanish nimasida ne'mati kattami mashaqqati kattami aslida ne'mati katta to'g'ri ne'mati katta chunki undan oiladan qancha yaxshiliklar kelib chiqadi farzand ne'mat o'sha ne'matni tagida boshqa mashaqqat ham bor mashaqqatiga chidaysiz buyog'i ne'mati yoningizga qoladi valloh subhanava taoloni buyruqlari va alloh taolo bandalariga vojib qilib qo'ygan haqqi va alloh taolo odamlar uchun shariat qilib bergan shariatlari bu ko'z quvonchi va qalb lazzatidir mana yani, bu hem, Belki, لها, çيليg, لازzati, نيمeti, ya'ni tushundik hammasini va naimul arvoh va ruhlarni ne'mati va xursandchiligidir mana bu bilan qalblarni saodati va najoti bo'ladi komilligi bo'ladi bu dunyosida ham u dunyosida ham balki la sururi illaha qalblarni xursandchiligiyu shodligi lazzati ne'mati haqiqatda shusiz bo'lmaydi ham ya'ni allohni topishsiz qalb hech qachon xursand bo'lmaydi agar xursand bo'lganday ko'ringan bilan lekin topolmaysdi shuning uchun ham hozirgi odamlar masalan m g'arb xitoydagi odamlar bu dinsiz odamlarni misolida ko'rsangiz ular lazzatini topolmay oxiri nima qilishni bilmay o'zini o'zi o'ldiryapti lazzat topolmayapti siqilib ketgan hayotdan zino qilay desa zinoni lazzati qolmagan aroq ichay desa uni lazzati qolmagan musiqa desa joniga tegib ketgan eshitaverib qilmagan ishi qolmagan sochini almay aljoy qilyapti o'zini o'zgartiryapti turqini o'zgartiryapti baqiryapti chaqiryapti sayohatga boryapti hech narsani qizig'i qolmagan oxiri nima qoldi bitta ko'prikdan borib o'zini tashlash qolgan o'zini o'zi videoga oladida o'shigdan tashlab yuboradi qutulaman deb o'ylaydi qutulish uchun qiladi shu ishni lekin hech qachon qutulolmaydi shusiz ya'ni qalbni iymoni rohatisiz hech qachon badanga lazzat bo'lmaydi alloh taolo aytadiki ya yaey insonlar sizlarga robbilaring tarafidan maviza keldi va qalblardagi narsalarga shifo keldi va hidoyat va mo'minlar uchun hidoyat va rahmat keldi qul bi fatlillahi ayting ey, ey muhammad sallallohu alayhi vasallam ollohni fazli bilan va rahmati bilan mana shu narsalar bilan xursand bo'lsinlar u odamlar to'playdigan boyliklaridan ko'ra yaxshidir odamlar to'plagan narsasi mana minadigan moshina deysizmi nimasi balo battar dunyosi ana shu narsalardan ko'ra ollohni fazli rahmati nima yani mana bu yaxshi u fazli rahmati nima o'zi allohni fazli rahmati nimaki mana udan ko'ra yaxshi deyapti o'shani tushuntiryaptiki shayx aytadilar abu said al qudriy aytdilar ollohni fazli qur'on rahmati sizlarni qur'on ahlidan qilib qo'yganidir dedi bu ma'no ya'ni qur'on va qur'on ahlidan bo'lganligi va hilol ibn yasaf aytadilar islom bilan unga sizlarni hidoyat qildi qur'on bilan sizlarni allamakun yahu va bil qur'an ya'ni islom bilan xursand bo'linglar ya'ni unga sizlarni hidoyatlagan islom bilan xursand bo'linglar va uni sizlarga o'rgatgan qur'on bilan xursand bo'linglar fazlulloh islom va rahmatuhu nima deyapti qur'on deyapti bu odamlar to'plagan tilla kumushdan ko'ra yaxshidir deyapti xuddi shunday ibn abbos va hasan va qotada aytganki ollohni fazli islom ollohni fazli rahmati qur'on degan salaflardan bir toifasi aytganki allohni fazli qur'on allohni rahmati islom bir biriga mutalozim ma'no ya'ni ma'nodosh gaplar hammasi va tahqiq ya'ni yaxshilab yaxshi qaraganda shu gap chiqadiki anna kulla minhuma ularni har biri ya'ni kulla min huma degan islomu qur'onni har birida ikkita ham bor fazl va rahmat ikkosida ham bor islomda ham qur'on o'zi islom bilan qur'onni nima ajratadi bizga islom o'zi qur'onku qur'on o'zi islomku ya'ni ikkovsi ham allohni fazli va rohmati ikkosia ham bor al bu olloh taolo payg'ambari sollallohu alayhi vasallamga minnat qilgan ikkita ish bu alloh taolo aytadiki xuddi shuningdek ey rasululloh sizga biz o'z ishimizdan ruhni vahiy qildik bu qur'on qur'onsiz kitob nima iymon nima bilmasdingiz mana kitobni ham o'rgatdik iymonni o'rgatdik deb kitob va iymonni iymon ya'ni islom iymon va islomni nima alloh taolo minnat qilyapti ik allohni bergan eng katta ne'mati islom va qur'on mana bu bilan sizlar xursand bo'linglar ana ular jamlagan narsadan bu yaxshi deyapti olloh taolo va agar aytilsaki mana bu narsani qur'onda taklif deb debskelganku hozir biz aytdikki bu narsalarni taklif deyish noto'g'ri dedikku qur'onda taklif deb kelgan qani desangiz aytyaptialloh taolo hech bir nafsga hech bir odamga toqatidan tashqarisini yuklamaydi bu yerda yuklaganini aytmoqchimi yuklamaganini aytmoqchimi yuklamaganini aytmoqchi taklif mutlaqo taklif demoqchi emas yuklamaydi hech bir nafsga uni toqatidan tashqarisini yuklamaymiz deyapti qiyl endi javobida aytiladiki to'g'ri bu narsa lekin nafiy jonibida keldi ya'ni yuklamasligini aytish uchun keldi alloh taolo nimalarni yuklagan desa olloh sizlarga shariatni yuklagan namozni yuklagan degan o'rinda kelmayapti alloh taolo sizlarga og'ir narsani yuklamaydi degan nafiy o'rnida kelyapti bu alloh subhana va taolo o'zini buyruqlarini vasiyatlarini shariatlarini hech ham taklif deb ismlamagan hech bir joyda balki uni bir qarasangiz ruh degan ruh ya'ni tiriklik ter, ter, beradigan narsa ruh degani o'lik jasadga va nur degan qorong'ulikdan yorug'lik beradigan shifo degan hidoyat degan rahmat degan hayot degan ahd degan vasiyat degan va shu kabi ismlar bilan ismlagan lekin hech bir joyda taklif demagan mana bundan bilsak bo'ladiki shariat bu mutlaqo rahmat ekanligi va taklifemas bu odamlarni rohati izlab yurgan narsasi ekan shu bilan uchinchi vajimiz tugadi to'rtinchi vajh ya'ni nimani vajhini aytyapmiz hozir biz nimani vajhi esdan chiqib ketmadimi qalbni salohiyati ne'mati faqat uni yaratuvchisi allohni ma'bud deb topsagina va uni boshqa hamma narsadan ko'ra uni yaxshi ko'rsagina bo'ladi deganiga hozir uchta vajh bilan isbotladik shuni to'rtinchisi alj oxirat ne'matlarini eng afzali va eng ulug'i va eng mutlaqo eng oliysi alloh subhana va taoloni yuziga qarash bu eng katta ne'mat va uni xitobini eshitish sahiy muslimda kelgani kabi suhayb roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar agarda jannat cennet ahli jannatga kirsa bir nido qiluvchi nido qiladi ey jannat ahli sizlar uchun olloh taoloni huzurida olloh uni bajarib berish bermoqchi bo'layotgan bir va'dasi bor shunda jannat ahli aytishar ekanki u nima alloh taolo bizni yuzlarimizni yoriq nurli qilib qo'ymadimi tarozilarimizni og'irli qilib bermadimi jannatga kirmadimi do'zaxdan qutqarmadimi yana nima qoldi nima hamma narsani qilib berdiku yana nima va'dasi qoldi alloh taoloni aytgan va'dalarni hammasini bajarib berdiku deganda qola fayaksiful hijab shunda alloh taolo hijobni ochadi yoki yukshaful hijab Fayanzuruna ular alloh taologa qarashadi o'shanda alloh taolo ularga o'ziga qarashdan ko'ra yaxshiroq narsani bermagan eng katta ne'mat alloh taoloni vajhiga qarash hatto ba'zi xabarlarda keladi undan keyingi o'zi xabarda boshqa hadisda modomiki ular olloh taologa qarab turar ekanlar boshqa hech narsaga qaramay qiyoba qilmay qolishadi ya'ni jannatdagi u ne'matlar asal sut bun, bunaqangi narsalar yemoq ichmoq kiymoq nikoh bu narsalar hammasi qolib ketadi alloh taoloni vaziga qarashni oldida nabiy sallallohu alayhi vasallam bayon qilyaptilarki jannatda olloh taolo ularga bergan narsalar bilan komil ne'matlanishligiga qaramasdan o'sha komil ne'matlanishi bilan birgalikda ularga olloh taologa qarashdan ko'ra sevikliroq narsani olloh bermaganligini aytyaptilar eng katta ne'mat ollohni vajaga qarash dedilar bu narsa nima uchun bu narsa jannat ahliga eng sevikli bo'ldi sababi chunki ular uchun hosil bo'ladigan lazzat ne'mat xursandchilik shodlik ko'z quvonchi bular hammasi ularga yemoq ichmoq va huriinlar bilan ne'mat foydalanish va ne'mat lazzatlaridan hosil bo'lgan narsadan ko'ra yuqori bo'ladi ya'ni allohni ko'rishdagi ne'mat lazzati o'sha lazzati bu ovqat yeyishdagi xo'ringlar işte bilan lazzatlanishdagi işte lazzatdan ko'ra bu lazzat nima albatta u yuqori bo'ladi bo'ladiikkita lazzat bilan ne'mat o'rtasida hech ham nisbat yo'q solishtirib bo'lmaydi qaysi ikkita lazzat deyapti bittasi allohni vajzahiga qarash lazzati bilan buyoqdagi badanni lazzati ya'ni yemoq ichmoq kiymoq lazzatlari bu ikkoasini solishtirib bo'lmaydi deyapti shuning uchun ham alloh taolo kofirlar haqida aytadiki ular robbilaridan o'sha kunda qiyomat kunida mahjub to'silgan bo'ladi keyin ular jahannam azobida ular kuydiriladi degan oyatda alloh taolo ularga ular, azobni ikkita turini jamlayapti do'zax azobi va azabul hijabi alloh subhanahu va taolodan hijoblanish azobi xuddiki alloh taolo o'zini do'stlariga ne'matni ikkita turini jamlagani kabi jannatdagi narsalardan foydalanish ne'mati va ollohni ko'rish ne'mati ollohni ko'rish bilan foydalanish ne'mati olloh subhanava taolo mana shu to'rtta turni mana shu surani o'zida keltirgan abrorlar haqida ya'ni yaxshi mo'min odamlar haqida aytadiki innal abror abrorlar jannatda ne'matda bo'ladi alal aro su'rilar ustida qarab o'tiradi nimaga qaraydia robbiim robbilariga qarab turadi degan va mana bu oyatni e, ular o'zlarini dushmanlarini qanday azoblanayotganligiga qarab o'tirishadi yoki o'zlarini qasrlariga bog'lariga qarab o'tiradi yoki bir birlariga qarab o'tiradi deb ma'no bergan odam bu oyatni to'liq ma'nosini bermay haqqini qisib qolgan bo'ladi ya'ni ba'zilar shunday deganda alal aroizu desa ular su'ralar ustida qarab o'tiradi nimaga qaraydi bir biriga qarab o'tiradi qasrlariga qarab o'tiradi yoki kofirlarni do'zaxda azoblanishini qarab o'tiradi mumkin bu ma'nolar ham ya'ni qarab o'tirish to'g'ri bir biriga qarab o'tirishi qasrlari hadislarda kelgan u uzoq joydagi qasrlari uni uchidagi ko'rinlari ko'rinib turishi bularni ko'ziga mulki e, va alloh taologa ham qaraydi ya'ni bular hammasi hamma ma'no bor lekin ma'noni ollohga qaraydi demasdan faqat shularga qaraydi desa manasını, bulardı, hambası, aslida, asli manu, ular, e, bu nima bo'ladi hadoma aya oyatni ma'nosini u odam haqqini qisib qolgan bo'ladi to'liq ma'no bermagan bo'ladi mana bularni hammasi o'zi aslida asliy maqsaddan boshqasiga burilib ketish bo'lib qoladi balki ma'no ular robbilarini yuziga qaraydi deyish kerak bu kofirlarni aynan robbilaridan mahjub bo'lgan kofirlarni ayni teskari holati Jahim. ular jahannamda kuyadilar deb turib ikkita azobni aytyapti bittasi jahannamda kuyishi bittasi ollohdan ular ollohni ko'rishdan mosvo bo'lishi ayni buni ziddi mo'minlarniki ham ikkita ne'mat bo'lyapti bittasi ne'matda bo'lishi innal naim jannatda bo'lishi alal yanzurun qarab ollohni ko'rib o'tirishi demak mana bu narsa ikkita ne'matni jamlayapti kofirlarga xuddiki ikkita azobni jamlagani kabi va taammal qarang olloh subhanava taolo kofirlar ular dunyoda allohni do'stlari haqida aytgan gaplarini va ular bu bilan mo'minlarni masxara qilgan narsalarini qanday ayni qiyomatda ziddi bilan keltiryapti ular kofirlar mo'minlarni ustidan kulib ularni haqorat qilgan chunki kofirlar agar mo'minlar oldilaridan o'tib qolsa bir biriga ko'zini qisib zu degani nima bir biriga ko'zini qisib ishora qilib qarab kulardi ustidan va ularni ustidan kulib aytishardiki agar ularni ko'rsalar ana ular adashganlar deyishardi adashganlar ayniganlar deb hozirgi masalan to'g'ri aqidani topgan salomat rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatiga ergashgan odamlarni nima deydi aqidaparastlar adashganlar deydiku o'shanday ana ular adashgan deydi bugun bo'lsa iymon keltirganlar kofirlarni ustidan ko'ladi deb ularni ko'zlarini qisib mo'minlarni ustidan kulganliklarini muqobilida keltiryapti buni muqobilata degani o'shani muqobilida keltiryapti ya'ni xuddiki kofirlar bu dunyoda mo'minlarni ustidan kulib yurgani kabi oxiratda ham mo'minlar ularni ustidan kuladigan holat bo'ladi to'ppa to'g'ri muqobala bo'lyaptimi xuddi shunday muqobala kofirlar <laughs> azobida ham bo'lyapti ular <laughs> ham azoblanadi ham ollohni ko'rishdan <laughs> mahrum bo'ladi ayni buni muqobilida mo'minlar <laughs> ham ne'matda ham ollohni ko'rib <laughs> o'tiradi shuning uchun alal yanzurunda nimani tushunishimiz kerak deyapti olloh subhanava taoloni vajini ko'rishni tushunishimiz kerak keyin olloh taolo yanzurun dedi ular su'rini ustida qarab o'tirishadi deb hozir qarashni mutlaq aytyapti nimaga qarashni aytmayapti surilarni ustida qarab turadi nimaga qarashni aytmayapti bu narsani bir narsaga qaralingan narsani manaudan mana u deb ajratmadi odamlar unga eng katta oliy ulug' katta qaragan narsasi nima bo'ladi alloh subhana taolo va nazor ilayhi alloh subhanva taologa qarash o'sha qarash navlarini eng ulug'i va eng afzali u hidoyat hidaye. turlarini martabalarini eng yuqorisi bo'ladi ya'ni hidoyat martabasini eng yuqorisi alloh taoloni yuziga qarash hidoyati buni ham olloh taolo hidoyatlaydi alloh taolo hidoyatlamasa qayerdan ko'radi inson ollohni faqo mana bu bilan innaha ula ilazolun degan gaplariga <laughs> <laughs> muqobala <laughs> o'shani teskarisida keltiryapti demak alloh subhanava taologa qarash mana shu ikkita o'rinda ham shundan maqsad shu o'zi ollohni yuziga qarash bo'ladi chora yo'q bundan boshqa gap yo'q yo xususi bilan xususi bilan degani alal aroiki yanzurun degani xossatan shu uchun keldi deyishimiz mumkin ollohni yuziga qaraydi deb yoki umum itloq bilan ular qarab o'tiribdilar desa butun ne'matlariga qaraydi ular o'sha uh, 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 nima o'zlarini qasrlariga qaraydi bir birlariga qarab o'tiradi va uh, kofirlarni azoblanishiga qaraydi va alloh taoloni vajfiga qaraydi ya'ni bu ham umum yo'li bilan ham kiradi yoki xususy yo'li bilan kiradi desak xossatan ollohga qarash haqida ketyapti gap deyiladi kim agar siyohni agar yaxshilab o'ylab qarasa ikkala oyat ham yo xusus yo umum jihatidan bundan boshqa ma'noni ehtimoli yo'qligini tushunadi ya'ni yanzurun degan gapdan nimaga qaraydi desa xusus ma'nosi bilan aytsak ollohga qaraydi degani chiqadi umum va itloq ma'no mutlaqlik ma'nosi bilan qarasakchi ular boshqa ne'matlar qatori yoki boshqa ne'matlarga ham qaraydida lekin asosan ollohga qaraydi degan nima ma'no chiqadi ollohu alam keyin shuni ham tugatib qo'yamizmi vajuli o'zi ekan kelib biz ekanho'p jannatdagi ne'matlar narsalarni ne'matini olloh va taoloni oliy yuziga qarash ne'matiga nisbati bo'lmagani kabi ya'ni jannatdagi ne'matlarni bir pallaga qo'ying alloh taoloni vajhiga qarash ne'matini bitta parvtarozni pallasiga qo'ying solishtirib bo'ladimi shuni solishtirib bo'lmaydi buni bu ne'mat bilan bu nimet, bu jannatdagi ne'matlar eng oliy ne'mat masalan u asal ichish bo'lsin sut ichish bo'lsin xamir ichish bo'lsin mazza qilib sayr qilib aylanib yurib yurish jannat bog'larida uchib masalan yurish bo'lsin lekin u allohga qarashni oldida hech narsa emas bu ana shunday nisbati bo'lmagani kabi dunyodagi ne'mat dunyo ne'matini allohni muhabbatini ne'matiga solishtirib bo'lmaydi dunyodagi ne'matimiz bor hozir masalan shu o'tirishimiz o'zi ne'mat o'zi masalan suv ichasiz masalan nafas olasiz ne'mat uxlaysiz sog'lom yuribsiz bu ne'mat lekin bu ne'matlar ollohni tanish ne'mati alloh taoloni muhabbati allohni ma'rifati alloh taologa shavq qiziqish olloh bilan ovunish ne'mati buniga solishtirib bo'lmaydi bu balki alloh subhanava taologa qarash ne'mati ular alloh taoloni shu dunyodagi ma'rifatiga tobe ya'ni shu dunyoda ollohni tanigan odam oxiratda ollohni ko'radi demak ollohni ko'rish o'zi hozirdan boshlandi degani tushunyapsizlarmi hozir olloh taoloni tanigan odam qalb bilan o'zi ollohni ko'rdi degani va mahabbat alloh taoloni yaxshi ko'rishiga tobeh chunki lazzat o'zi shuur va muhabbatni keyindan ki, kelib chiqadi o'shanga ergashadi yaxshi ko'ruvchi odam o'sha mahbubini qanchalik ko'proq tanisa va uni qanchalik ko'proq yaxshi ko'rsa unga yaqinlashish bilan uni ko'rish bilan uni misoliga yetish bilan yanayam kattaroq lazzat qiladi ya'ni kim ko'proq lazzatlanadi ko'proq tanigan odam shuning uchun ham ishni boshi alloh taoloni ma'rifati bilan boshlanadi allohni qanchalik tanisa shuncha ko'p yaxshi ko'radi qanchalik ko'p yaxshi ko'rsa shuncha ko'p ishtiyoqli bo'ladi qancha ishtiyoqli bo'lsa yetgan paytda shuncha ko'p lazzatlanadi yetgan paytda ko'p lazzatlanadi odam ishtiyoqi emas bo'lgan narsani ko'rsa bir xil odamlar uchun bir narsalar juda judayam oddiy bo'ladi juda ham oddiy bo'ladi masalan bir bola aytadi uydagilarga telefon qilmay deydi misrda o'qib yurgan talabalarimizdan bittasi aytyaptida uyga telefon qilmadimda deydi endi bir surpriz bo'lsin ularga deb qur'onni yodladim deydi qur'onni yodlab o'ttiz borani yodlab deydi telefon qilib uydagilarga qur'onni yodladim tugatdim bugun desam qachon kelasan deb aytyapti deydi xursand <laughs> ham bo'lmadi deydi o'sha <laughs> <laughs> ye, ye baraka top shuncha yodlab oldingmi degan narsani kutgan ekanda u lekin ularga farqi ham bo'lmadi deydi hech de nima sezilmadi deyaptida de. haqiqatdan bunday de, o'ylaganda odam o'sha bir narsaga qiziqmaydi nima uchun qiziqmaydi chunki uni yaxshi ko'rmaydi nima uchun yaxshi ko'rmaydi <laughs> chunki uni tanimaydi tanisa shuning uchun odam birovlarni haligi qo'rqmasa <laughs> taniyapsanmi meni deydiku ayt deydi tanishtir meni deydiku u tanisa keyin qo'rqadi qayerda yashashimni ayt kimligimni ayt tanishtir kimni ukasi yo akasi bo'laman men ayt bularga deydidaloh